Hurmatli hamkasblar, tinch omonmisizlar? Sog' salomat. Pitya qilayotgan edim. Sal cho'ta yoqmadi-da. Uni baklarni ham straplarni bir ko'rib qo'y deb tagida yotib qarasam, cover orqasidan chirib uzilib ketibdi. Cover yechib oldim. Mana ham oldidagina mana uzunni yechish uchun mana ikkita 508 gayka, bu tomonda 4 ta. Mana bu zinani yechib oldimda oldin. Zinani anaqa deychadi. Oldin aytdim. Shunaqa deychadi zinani. Yechib oldim. Tepada 4 ta, pastda 4 ta, 8 ta. Yechdim, xullas mana yechdim. Ana yonini yechib oldim. Endi usta get olguncha anaqa strap bilan tortmoqchiman. Video ko'rsataman. Maqsad e'tibor qilib qo'yinglar, qaranglar, mana bilmayman qanday uzilgan. Top etib yamaga tushsa, nariyog'i ham chirib yotibdi. Top etib tushsa, uzilib ketadi-da. Qanday bu strap qancha ko'tarar ekan. Tak. 3000 pound. Bitta 100 gallon 800 pound bo'ladi. 2 barobar mashinaroq. Shuni tortib tashlayman, ustiga yetib olamiz inshaalloh. Xo'p, o'rtoqlar. Короче, mana bitta narsa e'tibor qilasizlar, tagidan tortayotgan paytda fuel line. Baktigida bu anaqaroq. Mana usta o'tkazib qo'ymaylar demoqchiman. Mana bu fuel line. Mana shu liniyalarni usta o'tkazib qo'ymaylar. Da o'tkazdim, men pustoymanda antifrizga. Mana bu pustoy shlanka ishlatsa qilmaydi. Ana shunaqa holatda qanday ko'rinar ekan. Xullas mana shunday tagidan o'tkazib ko'rsatmoqchi bo'lganim mana shu anaqaga. Mana bu fuel liniyasida aldab bo'lib o'tasizlar-da. Mana bu qilayotgan odam tushunib oladi. Mana video ham neto'g'ri bo'lyapti. Mana buni siqib qo'ymaylar demoqchiman. Mana buni tegarsa ko'p narsalar ko'rinar ekanda. Xo'p. Mana shuni qilib oldik, mana xudo xolasa. Mana bu vроде bu tomondagi turibdi vроде. Buni ham ustaga borib almashtiraman hozir. Endi dala sharoitida tepasini aniq qilib qo'ydim. Akkuratni qilib ziptak qilib qo'ydim. Mush qotirdim, lekin ko'tarilguncha o'ziga yarasha nagrushkani oldi, lekin eson-omon inshaalloh yetib olamiz. Xo'p, mana yechgan paytda ko'rsatib qo'ying. Mana bu zina yechilgandan keyin ana mana bu turibdi. Ana shu nasos bo'ladi, mana bu turgan narsa. Mana bitta uchi narsaga kirgan anaqaga bachokka tepasida shimul anaqa shimul mana simullangan shrankachasi bor. Shrankachasiga ulangan keyin. Xullas, ana mana shu anaqani nasosi bo'ladi. Windshield washer. Mana shu naborni trakka yangi olgan paytimda olgan edim. Bir paytlar zamonlar Petrodan olgan edim. Hali instrumentlarim yo'q edi-da. Trakkim ham yangi edi. Narsa ekipajlarda olgan edim. Buni praktik ishlatmasdim, bu naborchamni.
Sirib ketdi. Anoni yechaman deb bo'lmasam W4 ile sepdim. Buni ham Walmartdan olgan edim, arzon garov. Trak yengiydi u paytda. Unaqa jabr professional qaralmagan edi. Shu naborni olishim kerak ekan. Короче, arzon-da. Sinib ketuvdi. Shu naborchamda taqillatib tashladim. Allohga shukr. Gilamchamni taniyotgan bo'lsanglar kerak. Buni Amazon tortganimda Amazonni treylerini devordan shilib olgan edim. Osilayotganda iya deb. Buni o'zi bundan anaqa yasamoqchi edim. Qishda oldiga taqadigan qilib yasamoqchi edim. Ikkiga buklab qo'ygan edimda, 2 qavat qilib. Rosa sovuq edi. Jonimdan o'tib qilmadim buni. Gilamcha ishlayotibdi. Mashkurlarimni ham o'sha paytda olgan edim. Boshqa naborlarim bor, boshqa anaqalarim bor. Lekin bugun shularni ishlatdim. O'sha bir paytlar olib qo'yganim jonimga oro kirdi. Qisqa-qisqa kuruch olib yuringlar o'rtoqlar. Salomat bo'lasizlar.